Barchaga salom. Sizlar bilan Abdumalik Samadov. Bugun sizlarga ta'lim yo'nalishida biznes boshlash uchun 4 g'oyani taqdim etamiz. Agar siz ham ta'lim yo'nalishidagi bizneslarga qiziqsangiz, ushbu g'oyalarga e'tiboringizni qarating. Birinchisi, bolalarni rivojlantirish markazi. Ushbu biznes yo'nalish bolalarni qo'shimcha ta'lim olish uchun eng zamonaviy yo'nalishlardan biri hisoblanadi. Asosiy daromad manbai mamlakatning yirik shaharlarida yashovchi va farzandini yaxshi ta'lim olishini istagan ota-onalarning pul to'lashi orqali shakllanadi. Ikkinchisi, o'quv markazi. Bu yo'nalish ham hozirgi kunda eng ommabop bizneslardan hisoblanadi. Bu biznes orqali ko'plab insonlarni ilm olishiga sababchi bo'lishingiz ham nur ustiga alo nur bo'ladi. O'quv markaz ochishni ko'pchilik qiyin ish deb o'ylaydi yoki bunga ko'p pul tikish kerak deb hisoblashadi. Lekin bu noto'g'ri. Agar boshlang'ich bilimlarga ega bo'lsangiz, samarali o'qitish usullari va xaridorlarni jalb qilish ishlarini yaxshi yo'lga qo'ya olsangiz, siz ozroq investitsiya bilan ham ishni boshlab olsangiz bo'ladi. Uchinchisi, til maktabi. Ko'p joylarda qolaversa bizning yurtimizda ham umumiy til maktablari bugungi kunda chet tillari sifatida o'qitish talabini qondira olmaydi. Shuning uchun bu ehtiyoj xususiy til maktablari tomonidan yopilmoqda. To'rtinchisi, onlayn maktab. Onlayn maktab orqali dunyoning istalgan yeridan turib bilim olishingiz imkoni bor. Shunday ekan, onlayn maktabga asos solsangiz, siz xaridorlarni dunyo bo'ylab ham topishingiz mumkin bo'ladi. Onlayn maktab ochish oson va sodda. Buning uchun o'zingiz bir kasbni mutaxassisi bo'lishingiz, aynan shu kasb haqida darslar va treninglar tayyorlab sotishingiz mumkin. Yoki boshqa o'z kasbini ustalari bilan kelishib, hamkorlik sifatida darslar yozib ham onlayn maktabni boshlasangiz bo'ladi. Bu g'oyalarni ko'rib chiqing, o'zingizga ma'qul kelgan yo'nalishni tanlang. Ishni bugundan boshlang. Bizni kuzatishni davom eting do'stlar. E'tiboringiz uchun rahmat.